Xo'sh, Muharram nima degan? Muharram harom qilingan, hurmatlangan, ulug'langan oy degan ma'noni bildiradi. Hammamizga yaxshi ma'lumki, hijriy taqvimda 4 oy alohida ehtirom qilinadi va bu oylarda urush harom qilingan, qon to'kish, janjallashish harom qilingan. Bular Zulqa'da, Zulhijja, Muharram va Rajab oylaridir. Bu oyning ulug'ligiga ulug'lik qo'shadigan jihatlardan yana biri Ashuro kunining borligidir. Ashuro arabcha so'z bo'lib, o'zbek tiliga tarjima qilsak, 10-kun degan ma'noni ifoda qiladi. Muharramning aynan 10-kuni Ashuro kuni hisoblanadi. Bu kunda roza tutish, solih amallarni ko'plab qilish hadis shariflarda vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu kunning ulug'ligi, fazilati haqida shunday marhamat qilganlar. Bu kun shunday yaxshi kunki, bu kunda Alloh taolo Bani Isroilni dushmanlardan qutqargan. Shu bois Musa alayhissalom bu kunning shukronasi uchun roza tutgan. Biz musulmonlar, men Musoga yaqinroqman, haqliroqman deb Ashuroning rozasini tutganlar va barcha musulmonlarni bu kunning rozasini tutishga amr qilganlar. Yana bir hadisda Ashuro kuni roza tutishning fazilati, oqibatlari, mukofotlari e'lon qilingan. An Abi Qatadata anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam qala: Siyamu yawmi Ashuroa ahtasibu ala Allohi ay yukaffira sanata allati qablahu. Rawahu Muslim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Qatoda radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan ushbu muborak hadisda shunday marhamat qilyaptilar. Ashuro kunining rozasi Allohdan umid qilamanki, o'tgan bir yillik gunohlarga kafforat bo'ladi. Imom Muslim rivoyatlari. Demak, Muharram oyining 10-kuni roza tutgan odamning o'tgan bir yillik gunohlari mag'firat qilinar ekan. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'tishni lozim deb topdik. Bu yerda aytilayotgan gunohlar Alloh bilan banda o'rtasidagi sodir bo'lgan gunohlardir. Ibodatlari borasida yo'l qo'ygan xato va kamchiliklarimiz uchun kafforat bo'ladi. Lekin bandalardan olgan qarzlarimiz, bandalarning bizning zimmamizdagi haqlarini ularning o'zlariga olib borib berish bilan, ularning roziliklarini olish bilangina ado etiladi. Ashuro kuni oila a'zolariga kengchilik qilish, nafaqalarni ko'paytirish fazilatli amallardandir. An Abi Sa'id al-Khudriy radhiyallohu anhu qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam: Man wassa'a ala ahlihi yawma Ashuro'a وَسَّعَ اللَّهُ عَلَيْهِ سَائِرَ سَنَتِهِ. Abu Said Khudri radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan ushbu muborak hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytibdilar: Kim Ashuro kuni ahli oilasining nafaqasini ko'paytirib, kengchilik qilib beradigan bo'lsa, Alloh taolo u bandaning ro'zg'orini kengaytirib beradigan bo'lsa, yilining qolgan kunlarida baraka ato etadi. Demak, Ashuro Muharramning 10-kuni bo'lsa, biz oila a'zolarimizning nafaqalarini, bozorlarini, kiyim-kechaklarini, yeyish ichishlarini ko'paytirib, barakotli qilib, ayanchayan serob qilib qo'yadigan bo'lsak, Alloh taolo bizni yilning oxirigacha qolgan barcha kunlarda rizqimizga, hayotimizga, umrimizga baraka ato etar ekan. Demak, bu ham Ashuro kunining fazilatidan, bu kunning ulug'ligidandir. Xo'sh, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu kunni qanday kutar edilar? Ibn Abbos radhiyallohu anhu modan qilingan rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu kunni intiqlik bilan kutganlari. Ramazon oyini qanday kutgan bo'lsalar, Ashuro kunini ana shunday intiqlik bilan kutib, u kunning fazilatidan va savoblaridan bahramand bo'lishning paydan bo'lganlarini rivoyat qilganlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Makkadan Madinaga kirganlarida Ashuro kuni, ya'ni Muharramning 10-kuni rozasini tutardilar va sahoba ikromlarni ham o'sha kunning rozasini tutishga buyurardilar. Ramazon rozasi farz bo'lgandan keyin kim endi istasa bu kunning rozasini tutsin, istasa tutmasin, ya'ni ixtiyoriy, nafil, mustahab amal degan ma'noda aytdilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana shu kunning rozasini, ya'ni Ashuroning rozasini tutayotganlarida sahoba ikromlar: "Ey Allohning rasuli, bu kun Yahudi va Nasroniylar ulug'laydigan kun-ku" deyishdi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam: "Inshaalloh kelgusi yili 9-kuni ham roza tutamiz" dedilar. Ammo
kelgusi yilga yetmasdan vafot etdilar. Demak bundan ma'lum bo'ladiki, payg'ambar alayhisolatu vasallam doim yahudiy va nasroniylarga boshqa din vakillarining ishlariga xilof tarzda ish yuritganlar. Biz ham Ashuro kunini rozasini bir kun oldingi kun bilan yoki bir kun keyingi kun bilan qo'shib tutamiz. Ya'ni Muharramning 9-chi va 10-chi kunlarini yoki Muharramning 10-chi va 11-chi kunlarini rozasini tutsak sunnatga muvofiq bo'ladi va hadisda aytilgan ulkan ajr savoblarga sazovor bo'lamiz. Alloh taolo yangi boshlangan yilimizni biz uchun xayrli, barakotli yil bo'lishini nasib etsin. O'tgan yilgidan ko'ra bu yilda ko'proq ibodatlar qilib, ulkan ajr savoblarga ega bo'lishimizni, ixlosimiz ham o'tgan yilgidan ziyodaroq bo'lishini, iymonimiz nuri bundan-da yorqinroq, fazliroq, nurliroq bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.